Yangi O'zbekiston ko'rmaganman. Yo, ko'raman deb yig'ishtiraman deganman. Bloger sifatida o'zingizni xavfsiz his qilasizmi? Provokatsion salbiyat. Mass media bo'lmi, himoya qiladi. Bizda mustaqil, adolatli sud bo'lsa, hech qanday AOK va mass media unga o'xshagan boshqa bir tashkilotlar kerak yo'q bo'lib qoladi. Davlat monopoliyani yo'q qilish kerak, faqat davlat. Agar u huquqi bo'lsa, agar qiladi. Demak, huquqi yo'q. Blogerlarning kelajagi yaxshiligiga ishonasizmi? Ishonaman, lekin xavotir doim bor. Bir kun kelib, davay. Suhbatimizni Facebook loyihasidan boshlasak. O'zi bu juda oddiy boshlangan. Men Telegramda shu Facebook deb ochib e'lon berganman Facebookda, chunki u paytda Facebook faol edim, ko'pchilik qatori. Facebook deb shundan o'zi chiqqan, ya'ni Facebookning o'zbek segment, o'zbek variant. Telegramga ko'chirmoqchi bo'lganman, o'sha Facebook chiqayotgan postlarni hammasini shunchaki kopirovat qilib, asl maqsadim shunaqa edi boshida. Keyin уже o'zingiz bilasiz, auditoriya to'satdan bir ko'payib ketgandan keyin, e'tibor juda kuchli bo'lib ketgandan keyin men tartib o'rnatdim. Ya'ni oldin misol uchun Facebookda barcha postlarni chiqarayotgan bo'lsam, hozirda unaqa emas, hozir asosan o'zimni fikrlarim chiqyapti, shuning uchun Telegramda bilsangizlar, qarsilarchiga Timur Malik deb yozib qo'yganman. Ya'ni o'zi bu yerda faqat mening muallifligimda chiqadi. Blogerlarni so'roq qilib bezovta qilaversa, Facebook loyihasini yopib yuboraman degandingiz, demak bu siz uchun jiddiy loyiha emas. Yo, yopib yuboraman deb yig'ishtiraman degani. Yig'ishtiraman degani bu har xil tushunish mumkin. Men misol uchun yopib tashlamoqchi emasman hech qachon. Agar meni kimdir majburlamasa, buni udalet qilasan deb shunaqa vaziyatga kelib qolmasin. Agar shunaqa bo'lib qolsa, o'chirishim mumkin. Atak o'zim hech qachon yopib yubormayman. Yig'ishtiraman degani bu sal boshqa pozitsiyaga o'taman, ya'ni balki Rossiya fuqaroligini olaman. Balki ya'ni boshqa yoqqa boraman agar ruxsatnoma shu bo'lsinlar boshlansa. Lekin yopib tashlash rejamda yo'q. O'zingiz kimlarni kuzatib borasiz blogerlardan? Salomlashib shartmasam biladi Alimov, Safari. O'zi kimdir aytmasam xafa bo'lib qolishi mumkin. Juda ko'pchilik bilan muloqotdaman, gaplashib turaman. Bakirov o'zi zo'r yozadi. Juratli bo'lancha. Shu qo'shni mahalla. Katta auditoriyali Davletov, Xudoyberdiyev. Umuman shaxsiy fikrim. Bloger deganda men qaysidir u yoki bu bo'lib o'tayotgan voqealarga o'z shaxsiy fikrini bildiradigan odamlarni ko'proq kuzataman-da. Kim bo'lsa qat'iy nazar qarmaydi. O'zi shaxsiy fikri Davletov bilan Qushnut yo'nalishi boshqacha. Ularni bilasiz, ko'proq rasmiy xabarlar, qandaydir infolar ko'proq beradi. Oddiy qilib aytganda, oddiy rasmiy saytlar qiladigan ish bilan ular ham shug'ullanishadi, ikkasi bir. Men Qushnut bilan Davletovni ko'proq o'z shaxsiy pozitsiyasini bildiradigan blogerlardan ko'ra hukumatning norasmiy matbuot kotiblariga o'xshataman. Birinchilardan bilib shularda chiqadi. Ko'proq endi o'z shaxsiy fikri bildirsa agar, men kuzataman. Endi men ularni kamsitmoqchi emasman, bilaman. Davletov, Qushnut juda bir potensial yuqori insonlar, bilimli insonlar. Qo'shni mahallaga intervyu berganingizdan keyin ancha o'zgardingiz. Siz xotirchilikmi? Shu gapni juda ko'p eshityapman. O'zgarib qoldi, Timur Malik ham ketdi, saralashib deb. Ya, naqa emas. Blogerlar bilan birlashish yaxshi-ku. Yo, emas. Birlashdik biz hozir juda yaxshi aloqadamiz, samomiz bir-birimiz bilan. Bu navbat yaxshi biror bir tema chiqsa agar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bitta temani barcha blogerlar birdan hujum qiladi. Bu shunisi yaxshi yo'q o'zi. Sizningcha O'zbekistonda so'z erkinligi? So'z erkinligi? Bor-ku. Yozib yuribmiz. Qay darajada? 70-80%. 100% emas, baribir ba'zi bir mavzular bor. Lekin men biror marta eshitmaganman. Menga ham biror kishi mana bu narsani sen yozmaysan, yozsangki tamom ketding degan gapni gapirmagan. Ko'pincha juda ko'p blogerlar mana shu kecha shu haqida bahslashdik biz grupada. Ko'pgina blogerlarda samotsenzurasi juda kuchli. Kimdir tanqid qilsam, yo'q, o'zim bir nima biladi, yo'q, qo'yinglar akalar, bu aralashmaymiz, kerak emas, shunaqa narsalar juda ko'p. A tak, biror marta eshitmadim. Kimdir endi popular blogerlar, men ko'p muloqot qiladigan blogerlardan birortasiga bo'lsinlar bo'lganda, men eshitganim yo'q. Menga shaxsan bo'lgan yo'q bo'lmadi. Agar odamni samotsenzurasini cheklab qo'ymasa, u istagan narsani yozishi mumkin. Jurnalist bilan bloger himoyaga muhtojmi? Jurnalist bilan bloger oddiy fuqaro kabi himoyaga muhtoj, lekin men sud tizimi ishlashni tarafdoriman. Doim shuni fikr bildirganman. Sud bizda mustaqil, adolatli sud bo'lsa, hech qanday AOK va mass media unga o'xshagan boshqa bir tashkilotlar kerak yo'q bo'lib qoladi. Va shu narsaga hayron qolaman. To'g'risi,
prezident saylangandan keyin Shavkat Mirziyoyev birinchi, ikkinchi va qo'shni ichidagi to'rtinchi hokimiyatda qanday o'zgarishlar yuz berdi? Endi salbiymi, boshqami o'zgarishlar bor. Lekin uchinchi hokimiyat haqida hech kim hech qayerda gapirgan yo'q. Hamma tanqid qiladi. Uchinchi hokimiyat o'lgan, yo'q, shaffofligi bo'lmaydi. Misol uchun aytyapsiz shuncha siz doim faolsiz kuzatasiz deb. Mandan bir kishi sxodu shuni oliy sud raisi kim deb so'rasa, men bilmayman. Bloga kirib poiskga berib bilishim mumkin, men bu odam ekan deb. Chunki yo'q, shaffoflik yo'q, muloqot yo'q hech kim bilan. Umuman yopiq eshiklar. Hattoki men bir necha marta biz jurnalistlarni haydashgan bir qashqadaryolik blogerni agar eshitgan bo'lsangiz, sana 15 sutka tiqib tashlayman degan. Xullas, umuman hozirgi siyosat ular ne kasaydi, tipa ularga farqi yo'q. Bu ularniki emas. Shuning uchun men 3-chi, men shu 3-chi hokimiyat sud tizimi yangi bosqichga chiqishini istayman. Hozir biz shu ayrim mansabdor amaldorlar, bizda AOKA bor, bizda mass media bor, biz doim qo'llab-quvvatlaymiz, himoya qilamiz deyishyapti ommaga, ya'ni dunyoga. Lekin shu bilan birga bu paradoksda. Ya'ni qandaydir tashkilot va fond jurnalistlik himoya qiladigan qanday tashkilot va fond borligi bu o'sha yurtda sud tizimi yo'qligini bildiradi. Ya'ni jurnalist va bloger o'zini himoya qila olmaydi. Shuncha sud tizimi isloh qilishni juda xohlayman. Buni ko'pchilik blogerlar, jurnalistlar faqat doim shuni tanqid qilishadi, lekin o'zgarishlar yo'q haligacha. Men shuni kutyapman. Bloger sifatida o'zingizni xavfsiz his qilasizmi? Provokatsiya salbiy. O'zbekistonga ha, mass media bor, men himoya qiladi. Saida opa, Komil aka, men ularga ishonaman. Xo'p, xolsa. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zbekistonga bormaganingizga qancha bo'ldi? Yangi O'zbekiston ko'rmaganman. Oxirgi chiqishim o'sha 2016 edi. Ali Karimov davrida, hali o'sha gullagan paytimiz bo'lgan. Qushnoq ichidagi o'sha paytda chiqib ketganman, undan keyin bormadim hali. Karantin va virus mavzusidan oldin blogerlarga oid turli qonun qoidalar, hatto jinoiy javobgarlikka tortish haqidagi loyihalar aylanayotgandi ijtimoiy tarmoqlarda. Men bu haqida yozdim yaqinda o'z kanalimda. Qaysidir shu amaldor, mansabdorlar juda ko'pchilik ular yoqmaydi-da bu endi. Tabiiyki, o'sha ularni taqiqlayotganlari yoqmaydi va ular bu mening fikrimcha nafaqat blogerlar, nafaqat xalqning, balki prezidentni ham ko'zingizni qanaqa qilib shamg'latib bitta qarorni qabul qilishmoqchi-da. Doim shunday bo'ladi, harakat bo'ladi-ki, o'xshamay qoladi. Men bu yaqinda ham Sog'liqni saqlash vazirligi bitta qaror loyihasi taqdim etdi va juda ko'pchilik blogerlar buni sezib qolishdi. Darrov menimcha shu bilan qabul qilmay qoldi. Bu birinchi marta emas, bu necha marta shunday bo'ldi. Men fikrimcha mana shunday. Ommaviy axborot vositalari blogerlarning kelajagi yaxshiligiga ishonasizmi? Manda yo'q, ishonaman, lekin xavotir doim bor. Bir kun kelib, davay. Tugatamiz. Deyishlariga xavotirim bor. Bu bitta manda emas, ko'pchilik. Ko'pchilik emas, hammada desam bo'ladi. Hamma o'zi menga gaplashaman, keyin bloger, jurnalistlar hammasi mana boshlandi, ana boshlandi deb tayyor bo'lib tushadi shu vaziyatda doim. Endi bu tabiiy qarash kerak, chunki biz 25 yil emas, umuman 100 yillab shu repressiyaviy anaqa tuzumda yashaganmiz endi. Shuning uchun bu xalqda faol anaqalarda shunaqa xavfli bo'lishi bu tabiiy narsa. Bu sizni bir muxlisingizni savoli. Hokimiyat blogerlarni o'ziga bo'ysundirishni istayapti. Shunday vaziyatda xalq nima qilishi kerak? Bilmadim, men shunga o'zim ham hayronman. Asosan shu Andijonda juda ko'p anaqa tanqid qilaman, prikollar qilaman, chunki tushunmayman u yerda nima bo'lyapti вообще. Yaqinda video chiqdi, ko'rdingizmi? Pazor bu, sharmandalik bu, naqa narsa vaqti bo'lmasligi kerakda. Bu qarasak, hokimga rahmat deb yasab tashladim men birdan Turkmanistonni solishtirib, ha, sizlarga deb. Aynan Andijon juda ko'p chiqyapti shunaqa narsalar, bilmadim nimaga. Chunki nimaga? Chunki hokim atmosfera shunaqa atmosferaga yetgan. Hokim qanday bo'lsa, uni atrofdagi odamlar ham tabiiyki shunday, agar uni biror kishi tanqid qilsa, menimcha hokim uni ishdan bo'shatgan. Shuning uchun hamma shunaqa, ya'ni hokim o'zi javobgar, hokim o'zi shunaqa atmosfera yaratgan. Matbuot kotiblari hokimlarni shaxsiy himoyachisidek ish tutishyapti degan fikrlarga munosabatingiz? Aytgancha Andijon matbuot kotibi tirikmi? Nima bo'ldi u? Nimaga shunaqa anaqa tendensiya bizga yuz beradi, tushunmadim. Kimdir
haqorat qilsa yoki davlat organlarida ishlaydigan odamlar haqorat qilsa yoki jiddiy bir gaplarni gapirsa ishdan olib tashlaydi, tamom, hammasi yana hech narsa bo'lmagandek yuz berdi. Andijon, o'sha Andijonni matbuot kotibi, u javobgarlikka tortilishi kerak bunaqa gaplar uchun. Birinchidan, qanaqa so'kishlar so'kib tashlagan blogerni ham, onasini. Bu gap uchun u javobgarlikka tortilishi kerak. Nima endi, bu ishdan ketdi, 1-2 oydan keyin bir ishga kiradi yana, hech narsa bo'lmagandek ishlab ketaveradi. Bu ham muxlisingizning savoli, ham senator, ham hokim bo'lishga fikringiz qanaqa? Salbiy bo'lmasligi kerak. Hokim o'ziga o'zi nima qilish kerakligini buyuryapti. Men misol uchun ertaga men bu ishni qilaman deyapti. Senator bo'lib, ertaga hokim bo'lib o'sha ishni qilyapti. Bu albatta to'g'ri bu narsa. Bu mening fikrimcha senator deb ularni shunchaki ana bu senatorlarga borib teginmaslik, ana vakolat, daxlsizlik. Shuning uchun ular shunchaki men ishonmayman ular juda bir katta ish qilayotganligi. Ular o'zlariga ham kerak emas bu senator bo'lish. Shunchaki ular daxlsiz anaqa qabul qilib olish uchun misol uchun yaqinda Ortiqxo'jayev ketishi kerak edi. Lekin senator bo'lganligi uchun juda ko'p shunaqa gaplar chiqdi. Ortiqxo'jayev senator. Bu birinchi senatordan chiqishi kerak. Kimga qarshi jinoiy javobgarlik oshsa bo'ladi. Mana shu himoya. Oddiy himoya. Hokimlar himoya qilish uchun ular senator qilishgan. O'zbekistonda monopoliya. Foydasi yo'q. Bir narsa bilaman, monopoliyaga qarshi davlat chiqmasligi kerak. Davlat monopoliyani yo'q qilishi kerak. Faqat davlat. Agar u xohish bo'lsa agar qiladi. Demak, xohishi yo'q. Yoki boshqa bir sabab bor. Hali deklaratsiya haqida ham gapirayotgandi. Prezident bir narsani aytdi, o'sha e'tibor berdingizmi? O'sha deklaratsiyani menga olib kelib berishdi deyaptida davlatga. Biz tekshiramiz deb. Qanaqasiki bu? O'zining atrofidagi odamlari o'ziga olib berishar ekan. Deklaratsiya unaqa emas, xalqqa chiqarish kerak. Xalq bilish kerak bu narsani. Bitta platforma yasash kerak, sayt yasash kerak. Yevropadagidek, Yevropada shunday. Qaysi byudjet puli qayerda sarflanyapti, men sizni hokimingiz bir qop pul bilan keldim deyapti-yu. O'sha bir qop pul qayerdan olganini biz bilishimiz kerakda, bu qop qaysi garajdan chiqqanini. Shu narsa xalqqa berilishi kerak, prezidentga emas, mana fikr. Oxirgi savolim Temur Malik, O'zbekistonda nimalar o'zgarishini xohlaysiz? Men ko'proq insonlarning ongi o'zgarishini xohladim doim. Inson siyosiy ongi. Siyosat ko'proq e'tibor bersin, ko'proq qiziqsin. Ba'zi bir amaldorlarga bu yoqmaydi bu narsa. O'zicha siyosatdonlar ko'payib ketishi degan gaplar yuradi-yu bu narsa. Men aksincha bu yaxshi deb bilaman. Ko'proq siyosatga qiziqsin, tahlil qilishsin o'zlaricha. Qandaydir manipulyatsiya qilish qiyin bo'ladi bunaqa insonlarni agar bu insonlar ko'payib ketsa.